darsimizning navbatdagi qismi o'ninchi sinf darsligi to'qqizinchi mavzu plastik almashinuv ya'ni fotosintez hamda xemosintez haqida gaplashamiz tirik organizm hujayralari hayot faoliyatining doimiyligini saqlash uchun hujayra tuzilmalari bo'lgan membrana va organoidlar tarkibiga kiradigan oqsillarni lipidlar va uglevod kabi moddalarni hmm. moddalar almashinuvi jarayonida to'xtovsiz sintezlab turadi hujayra kimyoviy tarkibi va tuzilishining yangilanib turishini ta'minlaydigan biosintetik reaksiyalar yig'indisini biz plastik almashinuv deb atagan edik organizmlar energiya va uglevod uglerodning qanday manbalardan olishiga ko'ra avtotroflarga hamda gidrotrofrga bo'linadi anorganik moddalardan anorganik organik moddalarni sintezlashda anorganik uglerod manbaidan foydalanadigan organizmlar avtotrof organizmlar deyiladi organik moddalarni sintezlashda yorug'lik energiyasidan foydalanadigan avtotrof organizmlarda biz fototroflar kimyoviy reaksiyalar energiyasidan foydalanadigan organizmlarni xemotroflar deb ataymiz fototroflar uchun eng muhim xususiyat bu fotosintez jarayonidir fototrof organizmlarga xlorofil pigmentiga ega bo'lgan organizmlar ya'ni yashil o'simliklar lishayniklar va ayrim bakteriyalar kiradi yashil o'simliklar hujayrasidagi xloroplastlarda to'plangan xlorofil pigmenti yordamida yorug'lik energiyasi kimyoviy energiyaga aylanadi yorug'lik energiyasi hisobiga organik moddalarni sintezlash bu fotosintez deb ataladi barcha tirik organizmlarning hayot faoliyati fotosintez jarayoni bilan bevosita yoki bilvosita bog'liq fotosintez natijasida avtotrof organizm hujayralarida hosil bo'lgan organik moddalar birinchi navbatda shu organizm hujayralari va barcha gidrotrof organizmlar uchun ozuqa va energiya manbasidir keling biz umumiy formula haqida gaplashamiz fotosintezning umumiy formulasi umumiy formulasida 6 molekula karbonat angidrid va 6 molekula suv quyosh energiyasi ta'sirida 1 molekula glyukoza va 6 molekula molekulyar kislorodga aylanib ketadi xlorofil pigmenti o'ziga xos kimyoviy tuzilishga va yorug'lik kvantlarini ushlab qolish xususiyatiga egadir fotosintez jarayoni hujayraning fotosintez qiluvchi tuzilmalarida ikki bosqichda o'tadi yorug'lik bosqichi va qorong'ulik bosqichi yorug'lik bosqichi xloroplastlarning tilakoidlarida kechadi bunda boshlang'ich mahsulotlar sifatida yorug'lik energiyasi suv adf va xlorofil ishtirok etadi yorug'lik kvantlari ya'ni fotonlar xlorofil molekulasi elektronlarini qo'zg'atib beradi elektronlar energiyasi hisobiga adfdan adf va fosfat kislota qoldig'idan ateef sintezlanadi demak bitta -bit narsaga yaxshilab quloq soling fotosintez jarayonida eng birinchi mahsulot bu atef sintezidir ya'ni yorug'lik energiyasi ning kimyoviy energiyasiga aylandi elektronlar energiyasining boshqa bir qismi vodorod ionlarini vodorod atomlariga aylantirish uchun sarflanadi natijada suv fotolizga uchraydi yorug'lik energiyasi ta'sir qarang ikkinchi energiya sarflandi fotoliz uchun sarflandi birinchisi afni sintezlash uchun ketdi energiya ikkinchisi suvni fotolizga uchratib vodorodni vodorod ionini atom vodorodiga aylantirib berdi yorug'lik energiyasi ta'sirida suvning parchalanishi fotoliz deb ataladi hosil bo'lgan vodorod atomlari endi nadf deb ataladigan nikotinamid adenin dinukleotid trifosfat degan erkin nukleotid bor shu erkin nuklyotidning ya'ni nadevning aksep birikib energiyaga boy nadev hash hosil bo'ladi endi ho, alohida qolib ketgan gidroksil anionlari esa elektronlarni xlorofil molekulasiga beradi va elektronga ega bo'lmagan OH radikaliga aylanadi bu OH radikallardan to'rttasi o'zaro bir biriga ta'sirlanishi natijasida suv va kislorod hosil bo'ladi xulosa yana yaxshilab bilib qo'yingki fotosintez natijasida ajralib chiqadigan molekulyar kislorodni ya'ni erkin kislorodni manbasi bu karbonat angidrid emas bu suvdir chunki OH, ya'ni gidroksil anionlarining radikalga aylangandan so'ng o'zaro ta'sirlanishi natijasida yana qaytadan suv va kislorodni hosil bo'lish jarayoni bunga yaqqol dalil hisoblanadi fotosintez jarayonining yorug'lik bosqichida oxirgi mahsulotlar sifatida kislorod adf i atf hamda nadf hash hosil bo'ldi qarang yorug'lik bosqichi uchta narsani hosil qilib berdi molekulyar kislorod atmosferaga chiqarib yuboriladi energiyaga boy atf va nadf hashlar qorong'ulik bosqichi reaksiyalari uchun sarflanadi fotosintezning qorong'ulik bosqichi xloroplastlarning stroma qismida amalga oshadi bunda boshlang'ich mahsulotlar sifatida karbonat angidrit atf hamda nadef qatnashadi natef hash molekulasi tarkibidagi H atomlari va karbonot angidrit molekulalari atef energiyasi hisobiga birikib birlamchi uglevod ya'ni glyukozaga aylanadi endi umumiy <tosimus> xulosalaydigan bo'lsak umumiy xulosalaydigan <tosimus> bo'lsak biz uchun nimalar kerak fotosintez bosqichi uchun kerak bo'ladigan narsalar bizga olti molekula karbonatangidrid yigirma to'rt molekula nadf xash o'n sakkiz molekula atf qo'shiladi natijada hosil bo'ladi bir molekula glyukoza va olti molekula suv hosil bo'ladi va olti molekula kislorod ajralib chiqadi fotosintez jarayonida hosil bo'lgan birlamchi uglevodlar bir qator reaksiyalar natijasida boshqa organik birikmalarga ya'ni aminokislotalarga yoki kislotalarga aylanadi ulardan esa oqsil va lipidlar sintezlanadi bu organik moddalar oziq zanjiri orqali getrotrof organizmlarga ge. o'tadi fotosintezda atmosferaga ajralib chiqadigan erkin kislorod esa aerob organizmlarning nafas olishi uchun sarflanadi yoqilg'i sifatida foydalaniladigan ko'mir neft gaz torf kabi qazilma boyliklar million yil avval yashagan qadimgi o'simliklar qoldiqlaridan hosil bo'lgandir endi mana fotosintezga yakun yasadik navbatdagi o'rganiadigan na e, plastik almashinuv jarayoni bu xemosintez xemosintez hodisasi bir ming sakkiz yuz sakson yettinchi yilda rus olimi vinogradskiy tomonidan kashf etilgan xemotrof hematroflar anorganik moddalarning organik moddalarni sintezlashda anorganik moddalarning oksidlanish reaksiyalarida hosil bo'ladigan energiyalardan foydalanishadi avtotrof organizmlar hujayralarda anorganik birikmalar oksidlanishdan hosil bo'lgan energiya ateefning bog' bog'larida bog'lar energiyasiga aylanadi atef organik moddalarning sinteziga sarflanadi hemosintezlovchi bakteriyalar bir necha turlarga ajratiladi <coughs> birinchi hemosintezlovchi bakteriyalarga temir bakteriyalari misol bo'ladi temir bakteriyalari ikki valentli temirni uch valentli temir birikmalariga oksidlab hosil bo'lgan energiya hisobiga uglerodning anorganik birikmalaridan organik moddalarni sintezlash uchun sarf qiladi ya'ni bunda kimyoviy reaksiya natijasida hosil bo'lgan energiyadan ular o'zlari uchun kerakli moddalarni sintezlab olishadi nitrifikator bakteriyalar organik moddalarning chirishidan hosil bo'ladigan ammiakni nitratlarga nitrit nitritlarga nitritlarni esa nitratlarga parchalanib oksidlab shu jarayonda hosil bo'ladigan energiyadan foydalanishadi azot kislotasi esa tuproqdagi minerallarni biriktirib o'simliklar o'zlashtira oladigan azotli o'g'itlar hosil qiladi oltingugurt bakteriyalari vodorod sulfitni molekulyar oltingugurtga yoki sulfat kislotagacha oksidlab o'z tanasida oltin oltingugurt to'playdi vodorod sulfit yetishmaganida bakteriyalar o'z tanasida to'planib qolgan oltin oltingugurtni sulfat kislotagacha oksidlashdan ajraladigan energiyadan foydalanishadi vodorod bakteriyalari bular vodorod vodorodni oksidlash oksidlanish natijasida energiya hosil qilishadi xemosintez jarayonida kimyoviy reaksiyalarda ajraladigan energiya uglerodning manbai bo'lgan karbonat angidriddan organik modda sinteziga sarflanadi xemosintezlovchi bakteriyalar tabiatda moddalar ay aylanishida ayniqsa atomlarning biogen migratsiyasida katta ahamiyatga egadir ya'ni davra bo'ylab migratsion aylanishida katta ahamiyatga ega ekan nitrifikator bakteriyalar tuproqni o'simliklar uchun zarur azotli birikmalarga boyitadi oltinyuur bakteriyalar faoliyatida hosil bo'lgan sulfat kislota tog' jinslarini yemirilishiga sabab bo'ladi temir bakteriyalari faoliyati natijasida temir rugdalari hosil bo'ladi